salom do'stlar meni ismim andryu mening bir muammoyim bo'lardi ishonchim komil bu muammo sizda ham bo'lgan muammo quyidagicha kitoblar o'qiysiz ammo o'qiyotgan narsangiz miyangizga kirmayotganday tuyuladi ushbu videoni tomosha qilib bo'lganingizdan so'ng o'qigan har bir narsangizni hech qanday qo'shimcha eslatma va qaydlar yozib qo'ymasdan ham eslab qolish imkoniga ega bo'lasiz bu tushuncha haqida oldin sizga hech kim aytib bermagan balki bu haqida eshitgandirsiz ammo men bu nazariyaning ish berishi uchun kerak bo'lgan foydali usulni ham o'rgataman shunda narsalarni yodingizda saqlashingiz osonlashadi ehtimol siz bu haqida birinchi marta eshitib turgandirsiz ammo menga ishoning bu juda yaxshi ish Рада. Of... bu RAS, ya'ni rettikulyar faollashtiruvchi tizimdir men nazar ichiga e, sho'ng'ib juda ham chuqurlashmoqchi emasman oddiy qilib aytganda bu miyangizning ongsizlik qismida sodir bo'ladigan narsalar bo'lib u yerda miyangiz siz uchun muhim deb hisoblaydigan narsalarni eslab ularga diqqat qaratadi va muhim deb hisoblamaydigan narsalarni e'tibordan chetda qoldiradi asosiy g'oya shundaki biron kitob o'qiyotgan paytingizda kitob ichiga sho'ng'ib ketishingiz kerak siz bu kitob hayotingizga juda katta ta'sir ko'rsatishini tushunib yetishingiz kerak bu kitobning ahamiyati ah, qancha baland ekanligini anglashingiz kerak maktabda o'qiyotgan paytlaringizni eslang o'zingizga qiziq bo'lmagan fan doirasidagi butun boshli kitobni o'qiganingizdan hech narsa yodingizda qolmasdi to'g'rimi hattoki qaytlar yozib borgan bo'lsangiz ham kitobning oxiriga borib deyarli hech narsa eslab qola olmaysiz. buning sababi shundaki miyangiz bu kitobni o'qish hayotdagi muvaffaqiyatingiz yo'lida hech qanday ijobiy ta'sirga ega emas deb hisoblaydi shunday ekan har safar o'qish uchun kitoblar tanlar ekan, siz javonda turgan tasodifiy kitobni qo'ltig'ingiz tagiga qistirib ketavermasdan hayotingizni o'zgartirishga ishonchingiz komil bo'lgan kitoblar tanlang sizga tavsiya qilishgan do'stlaringiz ko'kka ko'tarib maqtagan eng zo'r kitoblar ro'yxatidan joy olgan kitoblarni tanlang miyangiz siz o'qiyotgan kitob hayotingizni o'zgartirib yuborishiga ishonsa kitobdagi ma'lumotlarni bitta ham qoldirmay xotirada saqlay boshlaydi o'qigan har bir narsangizni tomchi tomchisigacha eslay boshlaysiz yaxshilab eslash uchun qaytlar yozishga ham hojat bo'lmaydi nazariyada ajoyib eshitiladi lekin amalda o'zingizni kitobga qiziqishga majburlash mumkinmi men bir necha safardan beri kitob o'qiyotgan paytimda bir usuldan foydalanib kelyapman bu usul juda sodda bo'lib tuyulishi mumkin ammo uni qo'llash orqali narsalarni eslab qolish yanada osonlashganini sezishingiz mumkin bo'ladi xo'sh bu usul nima ekan siz ma'lum bir kitobni tanlagan ekansiz uni o'qishdan avval ikkita ish qilishingiz kerak birinchisi har doim kitobning kirish qismini o'qib chiqishingiz lozim kitobning kirish qismini hech qachon qoldirib ketmang chunki kirish qismida kitobning qanchalik ajoyib ekanligi uning qancha odamlarning hayotini o'zgartirishga xizmat qilganligi kitobni yozish uchun qancha vaqt ketganligi qancha ma'lumotlar to'plangan kabilar keltiriladi kitobning kirish qismi mana shu vazifani bajarish uchun mavjud nima uchun har bir kitobning kirish qismi mavjud chunki ular kitobga qiziqishingizni orttirishi kerak ha bu retikulyar faollashtiruvchi tizimni ishga tushirish usulidir kirish qismida kitobning qanchalik ajoyib ekanligi tasvirlangan bo'ladi siz esa buni o'qib kitobga qiziqishingiz ortadi va bu kitob ajoyib u hayotimni o'zgartirishga qodir deb o'ylay boshlaysiz shundan so'ng kitobning qolgan qismini o'qir siz eslab qolishingiz ancha osonlashadi chunki miyangiz bu kitob hayotingizni o'zgartirib yuborishga qodir deb hisoblayotgan miya oldingizda turgan har qanday narsa siz uchun muhim deb hisoblasa uni eslab qolishga harakat qiladi ikkinchi usulga o'tamiz siz miyangizni aldab uni kitob keragidan ortiq darajada ajoyib deb ishontirishingiz kerak bo'ladi aslida kitobsiz tasvirlaganchalik ajoyib bo'lishi ham shart emas buning uchun esa amazon saytiga kirib kitobga yozilgan eng ijobiy sharhlarni topib o'qiysiz saytda kitob hayotimni o'zgartirdi o'qigan kitoblarim ichida eng ajoyib ekan mazmunida ko'plab izohlar topishingiz aniq miyangiz esa bu kitob shunchalik ajoyib ekan deb o'ylay boshlaydi shunda kitobni o'qir ekansiz siz hamma narsani xotiringizda saqlay boshlaysiz bu usul ish berishi aniq men bir marta mark avreliyning meditatsiyalar nomli kitobini o'qib chiqqan edim men <imitation> bu kitobni bir necha yil oldin <imitation> o'qigandim ammo kitobni o'qib chiqqach kitobdan ko'p narsa ololmagan edim chunki miyam hali ham bu kitobni hazm qilishga tayyor emasdi ammo so'nggi ikki yil mobaynida juda ham ko'plab odamlar bu kitobni hayotimni o'zgartirishga qodir ekanligi ularning hayoti shu kitobdan so'ng tamomila boshqacha shaklga kirganligi haqida ayta boshladilar shundan so'ng kitobni ikkinchi marta o'qishga qaror qildim va bu safar kitobdagi har bir fikr miyamga quyilib kirib borayotganligini his qilib turardim kichik vaqt ichida bu kitob hayotiy qarashlarimni qanchalik o'zgartirib yuborganligi aqlga sig'mas edi bu hayotimni o'zgartirgan eng ajoyib kitoblardan biri bo'lib qoldi kitobni ilk marotaba o'qigan paytlarimni eslar ekanman o'zimga o'zim savol beraman bu kitobning naqadar samarali ekanligini nahot o'shanda anglamagan ekanman buning sababi shundaki o'shanda faqat birgina kishi bu kitobni o'qiganligi haqida aytib bergandi va menda kitobga qiziqish unchalik ham baland bo'lgan emasdi mening retikulyar faollashtiruvchi tizimim bu kitobga diqqat qaratmagan edi siz uchun muhim muhim bo'lgan va hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan narsalarni bir biridan farqlash retikulyar faollashtiruvchi tizimni bajaradigan vazifa hisoblanadi nimadir siz uchun muhim deb hisoblasangiz retikulyar faollashtiruvchi tizimi unga diqqat qila boshlaydi shunda boshqa narsalardan chalg'ishdan to'xtaysiz chunki xayolingiz faqat kitobning qanchalik ajoyib ekanligida bo'ladi bu haqida shunchaki o'ylab ko'rgan siz o'qigan har bir kitobni yozgan mualliflar bu kitob uchun o'z hayotlarini bag'ishlaganlar ular yillar davomida o'rgangan hayot saboqlarini ushbu kitoblarga joylaganlar siz bir necha ichida bitta kitob orqali bir kishining butun boshli hayotiy xulosalarini bilib olishingiz mumkin har qanday kitobni qo'lga olar ekansiz uni o'qishdan oldin mana shuni yodingizda saqlang shundagina kitob ichiga sho'ng'ib ketasiz kitobni o'qishdan oldin uning qanchalik ajoyib ekanligiga ishonch hosil qilgan bo'lishingiz kerak bu juda ham yengil va sodda usul ammo shu orqali butun boshli dunyoqarashingizni o'zgartirib yuborishingiz mumkin agar video sizga yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmang iltimos aytgan usullarimdan foydalaning va hayotingizni o'zgartiring